davlat bojxona qo'mitasining toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbirlar o'tkazildi ularning birida toshkent viloyatining ohangaron tumanida kuzatuvga olingan lacetti rusumli transport vositasi belgilangan tartibda to'xtatilib ko'zdan kechirildi natijada mazkur transport vositasida yo'lovchi sifatida kelayotgan shaxsga tegishli transport vositasining orqa o'rindig'i ustidagi kiyimlar orasida 4000 dona tramadol giyohvandlik vositalari yashirilgan fosh bo'ldi mazkur dorilarning qiymati oltmish million so'mni tashkil etmoqda shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib ushbu shaxsning ko'rsatmalariga asosan namangan viloyatining namangan shahrida istiqomat qiluvchi yana bir fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirildi ko'zdan kechiruv davomida mazkur xonadonda muqaddam qo'shni respublikadan olib kirilgan jami bir ming bir yuz o'ttiz ikki dona tramadol giyohvandlik va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi toshkent viloyati chinor yo'l patrul maskanida o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda transport vositasining yukxonasida ikkita qopda uch ming yetti yuz yuz o'ttiz uch dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi shundan so'ng tadbir davom ettirilib toshkent shahar bektemir tumanida mazkur dori vositalarini qabul qilish uchun kelgan shaxs qo'lga olindi bundan tashqari mazkur shaxs o'z ixtiyori bilan singlisining yashash xonadonida yashirib qo'ygan to'qqiz yuz yetmish besh dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini tezkor xodimlarga topshirdi o'tkazilgan tadbir doirasida qiymati to'rt yuz ellik to'rt million so'mdan ortiq to'rt ming yetti yuz sakkiz dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy aylanuviga chek qo'yildi poytaxtimizning shayxontohur tumanida o'tkazilgan bir holatda ushbu tumanda istiqomat qiluvchi shaxs to'xtatilib ko'zdan kechirilganda uning qo'lidagi qora rangli polietilen paketda besh yuz sakson dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi ma'lum bo'ldi shundan so'ng mazkur shaxsning ko'rsatmasiga asosan tumandagi yashash xonadonlaridan biri ko'zdan kechirilganda u yerda ham to'rt ming besh yuz yetmish yetti dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi hozirda mazkur holatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda